Hammaga assalomu alaykum. Men yangi kanal ochdim. Kanalimni ismini Gamser qo'ydim. Men mana shu bitta do'stimdan maslahat olib, mana shu yerda o'ynayapman. E, to'xta. Bu qayerdan keldi? Bizni qishloqimiz kambag'al, qanday, qayerdan? E, qo'y, meni o'ldiradi. Qoch. Mer. Maoshimni ber kamera olmasdan. E, maoshni bermasdan. Kamera? Ayna merni o'zi. Qayerda qochyapsan, mer? Ehe. Mer. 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 Qulog'ing karmi, mer? Mer. E, mana ekan men boshqasini orqasidan mer deb. Qaysi biri mer? Mer, senmisan? A, menman. Maoshimni qachon berasan? E, qochma, qochma. Maoshimni qachon? Maoshimni qachon berasan? E, maosh olganimdan keyin olaman-da. E, maoshimni ber, kamera qayerdan olding? Men kamera olmadim. Ular u yerdagi kameralar kimniki? Bilmayman. Hozir uyingni borib ko'raman. Agar hech nima bo'lmasa, ko'rasan meni. Tushundingmi? Men o'g'ri emasman-u. Baribir. E, 10 kun burdi maoshimni bermayapti. U quyonli go'sht yeyapti. Yana maosh bermaydi. Mana sizga. E, men hech nima ko'rmadim. Yo. Men shuncha boymi? Boymi? Mening maoshim 2 blok. 2 blok. E, nimaga bir blok? 2 blok. E. 1 blok bu almazdan 2 blok almazdan 2 blok bundan keyin nazarit emas. Keyin mana shuncha pul. Men senga hamma narsangni qilib bersam, sen menga maosh bermayapsanmi? Mana oldim. E, almaz zumradga farqi nima? Bilmaydi. Qoch. Do'stim, seni podvalingga narsa bor ekan. Bu podvalmi, yangi ochdingmi? Yo'q, bu podval emas. Nima bo'lmasa? Aytmayman. Hozir ko'raman-da. Sen juda sekretli bo'lyapsan-da sen. Sen nimasan sen? Nima? Nima? Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Nima? Yo. Bu nima? Nima desam bo'ladi? Bu nima? Har kuni hem mayli. Bu yoqqa kel. Qayerdasan sen? Qayerdasan? Огородni? E. E, nima bo'lyapti? Kamera yana maoshimni berishmaydi. Mana do'stlar, mana shu videoni sizlar uchun olyapman. Iltimos, podpiska bo'lsang. Жалко masu. Ha, mana men telefonda o'ynayapman. Orzum kompyuter olib, keyin sizlarga juda zo'r videolar ko'rsatish, serverlar o'ynayman. Iltimos, like va podpiska bo'lsang. Mana biz videomizni tugadik.